Assalomu alaykum. Başladım. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Yana bugun G'azot bozor. Soni 28-i. Teatr bayramlar bilan men tabriklaymiz. Shuni bayramlarni ko'p ko'rsatish, ko'p ko'rishni o'zi nasib etsin. Hammangizga omad. Bir narsadan yaqinda. Tabriklang yaxshi bayram bilan. Rossiyada bor, elat tashlab bor. Yangi yilda tabriklaymiz hammani. 2026 yil hamma baxt saodat olib kelsin. Rahmat. Arzonchilik bo'lsin. Rahmat. Daryo bo'lsa barakat bersin. Rahmat. Farog'atchilik bo'lsin deb do'stim deb aytdi, lekin молодец, rahmat. No sotdi sizlar. Tinchlik bo'lsin. No bosiladi endi. Bizlarda xolta gap bor, boshqa. Ay, yaxshi. Sog' bo'lasiz. Shuni o'zi ham yaxshi. Bo'ladi, yaxshi. Balıklar biz hem keçecek başlamadı diyelim başlayalım. Yani ondan başlayalım. Non neden bu tuttu bu hangi? İkisi 5000. İki yarımdan şundan. Kan bu balıkınızı aytın indi. Bu balık neçə so'm? Bahasini aytib beravering. 24'dan. Qimmat emasmi? Arzonimi 24? 24 ha? Oh, ortuvchini ham olamiz. Sazan bor ekan. Sazan 47 mi? Maybash ne? Piyoz ne? Piyoz necha so'm? Piyoz aytmadingiz-ku. 26'dan. Bularınız 25 mi? Bular 25'ten. Gelişip beresiz bunu. Neden gelişip beresiz? 24 etip beresiz. Yaxshi so'rangiz olsun. Kan telefon kaldirasizmi? 97'lik. 457. 457. 97 72. Kim balıkçı? Kim balıkçı da bu telefon silahı? Shakira. Shakir balıkçı. Yerdan chiqibdi, yarashtirmaysiz. Ko'p ahvolda axir. Yaxshi so'dangiz olsun. Yaxshi. Nasib etsa. Qarmon. Sog'lik yaxshimi, omon sog'mi? Shukr, rahmat. Bolani olmang, men oling bolani. Yo'q, bolani olinma. Hozir bu aylanib kelaman, yana olaman, bo'ladimi? Gapli verasizmi? Yo'q, aylanib kelmang. Tabriklaversangiz ham bo'laveradi shu bola. Hey, hammani yangi yil bilan tabriklaymiz, boshqa. Rahmat. Sog' bo'lsinmi? Rahmat. Baliq olaversizlar ko'p. Olaversinlar, kelaversinlar. Sen ne yaray? Bu balık neden buldu? Neden buldu bu? 12 bin somdan bu. Yine arzanı var ekan ama. Acayip ekan bu. Kaytpan beresiz. 12 bin somdan. 12 bin somdan kaytip beresiz. Piyoz ne? Piyoz 25. Bu az kaldı mı ya maşına köp mü hele? Ha maşına köp eken. Ey ahvol yaxshimi? Yo'llab olsin. Buna bu hammasi qochib ketacak-ku bu. Neden bula? 24 bin so'm. 1 kilo 300, 1 kilo 800 bor o'sha. Toza. Qani? Avam nomer qaldiring. 95'ten 95'ten 444 444 65 30. 65 30. Yaxshi savdangiz bo'lsin. Optim dastlabki. Sizin kanaldan kelsalar qaytamiz yana. Yaxshi, yaxshi. Rahmat. Gel axı. Ben bunu kanaldan geldim. Yine молодец. Assalomu alaykum. Bol neredan bo'ldi bu? Bular necha so'mdan bo'ldi? 24. Shunaqa 24. 1 kilo 200, 1 kilo 300 bor shular. 1600 ham bor, ang. 25'ten 25'ten. 25'tanmi? Piyoz tersam bor-ku ichida. Ketaverami? Bir yandan 25. Молодец. Qaytib berish yo'qmi? Ko'proq olsa ko'p. Ko'proq olsa qaytib berish bor. 10 kilodan oshsa qaytiladi aslida. Telefon qaldiramizmi? Ayting. Telefonni aytib bering. Avang. 97 202 97 99. Ana murojaat etaverasizlar. Arzon ham kelishdi. Bu ullalar neden? Ullalar Sizdagi ajoyib ekan oldim mana. bu zo'r ekan ha. Piyoz tili oldingmi? Yo'q. Piyoz tili ham bor ekanda. Молодец, zo'r ekan. 2 kilodan ziyod o'xshaydi ha. O. Qani mana pulini. Zo'r baliq. Bunchadan ekan 30'dan tamam nasıl 25. 30'dan qaytib berish yo'qmi shuni? Bor bor çok boya olsa qaytamiz. Bana qaytmadım bu. Boya qaytamiz. 10 kilo aldım ben gel toy. Toy. Hey, 10 kilo to'y o'zi. Baliq ne bo'ldi? 13 ming. 13 ming so'm bo'ldi. Balıkçıda usta balıkçı. 32. 13 oldu 13 ming oldu. Gel. Bu ulu balıklar ne oldu? Oh, yine piyoz yerde. 32 45 32'den 45'ten. Evet. İki balık ne dedi? 45'ten. 45'ten. Sazanı kesem ekan. Sazan 45'ten. Telefon kaldırasan mı? Telefon kaldırasan mı? Kamera almayayım, pes alavering kamerani. Telefonun aytası? 50'lik. 50'lik. 580 87 72. Rahmet, sozan olsun. Sazan ne de? Sazan 45'ten. Sazan 45. Neden balıkınız? Balıkımız 23 ming so'mdan. 23 ming so'm. Tamam. Necha kilo chiqadi birsi? 1 kilo 200, bir yarim çapa. Qaytib berishim bor. Qaytib berdim. Bu nasıl yaşadı? Qaytganingiz şu? Qaytganim o'zi 2 ming so'm qo'yib turibdi. Odamlar 5-10 ming qo'yib turgan yo'q. Qaytganim dedilar. Kelib olaverasiz. 23, 23 tane. Ha, arg'ila 24 edi, ha? 24 ile 23, bir yarim kiloluk narsa böyle aynen. Kilo. Bir yarım kilo. 1 kilo 280'den bir yarım kilo çapa. 1 kilo 280'den bir yarım çapa. Rahmat, savdangiz olsun. Gelin gelin. Siz hem sağ olun. Gelin. Yana qisqacha baliqlarning bahosi bilan tanishaverasizlar, ko'rib like bosish ham yoddan chiqmasin, obuna bo'linglar. Endi mevalarning bahosini olamiz. Mevalarning bahosi bilan tanishasizlar.